Dilshoda qilyapti-yu. Dilshoda! Qalaysan? Ana, ana Dilshoda. Seni sevaman, Dilshoda. Nimaga yig'layapsan, Rashid? Qo'rqitib yubording-ku. Kasalmidi? Yo'q, Sanatoriyaga kelyapti-yu. Sanatoriya emas bu. Baxt City sanatoriyaga o'xshaydi-da. Kallasi ishlaydi-da buni. Nimaga 5-etajdan olding? Chunki subsidiyam bor-da. Subsidiyam bo'lsa, 5-etajda ayrim uylarga boshlang'ich to'lov yo'q. Ya sen nima yaxshi qizga gapiryapsan? Bu Baxt City, bilib olgin. Hamma mana shu yerdan uy olyapti. Ana shuncha keldim qidirib. Bu Baxt Cityda baxtli bo'lmoqchi bo'lganlar uy olyapti. 3 xonaligi 420 million, 2 xonaligi 380 milliondan. Agar kichikroq kvadrat xohlaganlarga 3 xonaligi 330 milliondan, 2 xonaligi 300 milliondan. Alohida gaz, alohida svet, alohida suv, yo'lni bo'yiga 100 metr. Baxtli yashaydigan Baxt City bo'ladi bu. Qalay? Dilshoda! Dilshoda, menchi? Har bahor.